2026 Chevrolet Chevy Malibu 2026 modeli zamonaviy dizayn, qulaylik va samaradorlikni birlashtirgan mashina sifatida taqdim etiladi. Ushbu sedan o'zining silliq tashqi ko'rinishi, aerodinamik chiziqlari va yangilangan old panjarasi bilan e'tiborni tortadi. LED faralar va zamonaviy orqa chiroqlar avtomobilga sportchi va zamonaviy ruh bag'ishlaydi. Malibu 2026 shahar hayoti va uzoq safarlar uchun birdek mos bo'lib, kundalik foydalanishda ishonchli hamroh bo'lishi uchun ishlab chiqilgan. Ichki salon keng va ergonomik bo'lib, haydovchi va yo'lovchilar uchun yuqori darajadagi qulaylikni ta'minlaydi. Yumshoq materiallar, sifatli bezaklar va zamonaviy panel dizayni avtomobil ichida yoqimli muhit yaratadi. Markaziy sensorli ekran multimedia tizimi orqali navigatsiya, musiqa va smartfon ulanish imkoniyatlarini taqdim etadi. Apple CarPlay va Android Auto qo'llab-quvvatlanishi texnologiyani qadrlovchi foydalanuvchilar uchun katta ustunlik hisoblanadi. 2026 Chevrolet Chevy Malibu dvigatel qatorida tejamkor va kuchli variantlar taklif etiladi. Yangi avlod benzin dvigateli yonilgi sarfini kamaytirib, barqaror va silliq harakatni ta'minlaydi. Avtomatik uzatmalar qutisi tezkor va yumshoq ishlashi bilan ajralib turadi. Bu esa haydash jarayonini yanada qulay qiladi. Xavfsizlik tizimlari ham sezilarli darajada yangilangan. Avtomobil oldindan to'qnashuvni ogohlantirish, favqulodda tormozlash, kor nuqtani nazorat qilish va yo'lni ushlab turish yordamchisi kabi funksiyalar bilan jihozlangan. Ushbu texnologiyalar haydovchi va yo'lovchilarning xavfsizligini oshirishga xizmat qiladi. Malibu 2026 shuningdek, yo'l shovqinini kamaytiruvchi yaxshilangan izolyatsiya bilan ta'minlangan bo'lib, sokin va osoyishta haydashni ta'minlaydi. Bagaj hajmi kundalik ehtiyojlar va oilaviy sayohatlar uchun yetarli darajada keng. Ushbu model nafaqat tashqi ko'rinishi, balki ishonchliligi va uzoq muddatli foydalanish imkoniyatlari bilan ham ajralib turadi. Agar siz zamonaviy texnologiyalar, qulay salon va teja